Assalomu alaykum. O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston 2030 strategiyasi to'g'risidagi 2023 yil 11-sentyabrdagi PF 158 son farmonida Innovatsion rivojlanish agentligiga 2030 yilgacha erishiladigan maqsadlarining quyidagi samaradorlik ko'rsatkichlari yuklatilgan. Jumladan, fundamental tadqiqotlarni zamon talablaridan kelib chiqib, yangi yo'nalishlar bilan boyitish maqsadida 8 ta xorijiy ilmiy maktablar bilan hamkorlikda yo'lga qo'yish hamda til va adabiyot tarix, arxeologiya, madaniyat va san'at yo'nalishlari uchun 2 trillion so'm ajratish. Iqtisodiyotning eng tez o'sib borayotgan yo'nalishlarida amaliy tadqiqotlarni kuchaytirib, korxona, oliygoh, ilmiy tashkilot klaster tizimini joriy etish maqsadida amaliy tadqiqotlarga 4 trillion so'm mablag' ajratish, 850 turdagi innovatsion mahsulotlar ishlab chiqarish va 2,5 mingdan ziyod yangi ilmiy ishlanmalarni yaratish. Uchinchidan, yosh tadqiqotchilarning ulushini oshirish, ularning ilmiy izlanishlarini qo'llab-quvvatlash maqsadida 40 yoshgacha bo'lgan tadqiqotchilarning ulushini kamida 60% ga yetkazish, yillik tanlovlar sonini esa 20 taga yetkazish. 4-dan, barcha yo'nalishlarda innovatsion faoliyatni keng joriy etish, ilmiy tadqiqotlarni va innovatsion tashabbuslarni qo'llab-quvvatlash maqsadida O'zbekiston Global Innovation Index reytingida top 50 mamlakatlar ro'yxatiga kirishini ta'minlash, har bir million aholiga to'g'ri keladigan tadqiqotchilar sonini 2000 nafarga yetkazish, yangi innovatsion ishlanmalar sonini 2 barobarga oshirish. Shuningdek, 2023 yil 11-sentyabrda O'zbekiston Respublikasi Prezidentining O'zbekiston 2030 strategiyasini 2023 yilda sifatli va o'z vaqtida amalga oshirish chora-tadbirlari to'g'risidagi PQ 300 son qarori qabul qilingan. Mazkur qarorda agentlikka jami 29 ta topshiriqlar yuklatilgan bo'lib, shundan amaliy tadbirlar rejasida yuklatilgan 9 ta topshiriqdan 6 tasining ijrosi ta'minlandi. Jumladan, stajyor tadqiqotchilik, tayanch doktorantura, doktorantura hamda maqsadli doktorantura kvotalarini 2018-2023 yillar davomida 8,5 barobarga oshirildi va 2023 yilda 4900 taga yetkazildi. Suvsizlik va qurg'oqchilikka chidamli meva va uzumning yuqori hosildor navlarini yaratish bo'yicha ilmiy faoliyat qo'yib davlat dasturlari doirasida umumiy qiymati 108 milliard so'm bo'lgan 71 ta ilmiy loyihalar amalga oshirildi. E'tiboringiz uchun rahmat. Salomat bo'ling.